Qarang, ona, bugun angladim men. Yillar jim o'tibdi, sezmay yuribman. Kecha bebosh edim, kulib yurganman. Bugun esa yelkamda hayotning yuki bor ekan. Bolam der edingiz har gal kulibsiz. Shu bir so'zingizda butun dunyo bor edi. Men esa o'sha mehrning qadriga yetmay, vaqtni shamol kabi sovurib yuborgan ekanman. Musofir yo'llarda yurarkan inson, ko'ngli eng avval onasini izlar ekan. Boylik ham, shon ham taskin bermas, onaning duosigina yurakka davo ekan. Sog'indim sizni, onajon, sog'indim juda. Har tun xayolimda ovozingiz yangraydi. "Qiynalmadingmi, bolam?" degan so'zingiz ko'zlarimga yosh bo'lib sekin oqadi. Endi bildim ota bo'lish nimaligini, farzand uchun yurak qanday yonishini. Siz ham meni shunday asraganingizni bugun o'z farzandimdan his qila boshladim. Yuzingizdagi har bir ajin mening armonlarim yozilgan satr ekan. Sochingizdagi oppoq tolalar esa tunlari qilgan duolaringizdan qolgan iz ekan. Kechiring, onajon, nodon o'g'lingizni. Ba'zan so'zingizni eshitmay ketganman, lekin yuragimning eng toza joyida faqat sizning mehringizni asrab kelganman. Men ulg'aydim, ona, ammo ko'nglim sizning oldingizda hali ham o'sha "bolam" degan so'zga muhtoj bo'lib qolaveradi. Mas'uliyat yelkamga tog' bo'lib tushdi. Kulgan yuzim ortida ming tashvish yashaydi. Shunda bilarkanman inson onaning bag'ri nechog'lik jannat ekanini. Har safar uzoq yo'lga chiqqanimda ortimdan duo qilayotganingizni sezaman. Shu duolar meni yiqitmay kelmoqda. Shu duolar bilan bugungacha yetib keldim. Boylik ortidan yugurdim, ammo baxt uyimda qolgan ekan. Uyimning baxti esa sizning tabassumingiz ekan. Qachondir qaytsam yana, "Bolam" deb qarshi oling meni. Yillar meni o'zgartirdi, ammo sizning oldingizda hanuz farzandman. Hech qachon qarimang, onajon. Ko'zlaringizdagi nur so'nmasin. Men yetib borgunimcha duo qilib kutib turing. Yaratgandan bitta tilagim bor: sizning umringizni uzun qilsin. Men hali qilolmagan yaxshiliklarimni qilishim uchun sizni asrasin. Agar bir kun ko'zlaringizga yosh keltirgan bo'lsam, har tomchisiga bosh egaman. Siz bergan mehrning qarzini bir umr to'lay olmasligimni bilaman. Onajon, bugun chinakam ulg'ayganimni bildim, chunki endi dunyodagi eng qimmat inson siz ekaningizni yuragim bilan angladim. Sog'indim, onajon, onajon, sog'indim sizni. Musofir yo'llar meni sizdan ayirdi. "Bolam" degan ovozingiz sog'inchimni bosadi. Duoingiz esa yiqilgan qalbimni tiklaydi. Qarimang, onajon, hali qaytaman. Bag'ringizga bosh qo'yib yig'layman. Siz kulgan kun mening bayramim bo'lsin. Siz bor ekansiz, men hech qachon yetim emasman. Yaratganim onamni asra, dardlarini menga berib, kulgisini unga. Men kech angladim onamning qadrini. Endi har nafasim uning duosiga muhtoj. Onajon, kuting meni. Musofir yo'llar tugaydi bir kun, ammo sizning mehringiz tugamaydi. Yuragim urguncha men bilan yashaydi.